Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz Muhabbat ne'mati. Sevib koyiganim, so'kkanim uchun tortgan azobimga bir o'zim bois. Ne hollarga soldi sevgining dardi, boshingdan kechirgin bo'lsa gap joiz. Bir kun tun azobim haqqi hurmati, o'rnimga qo'yib ko'r bir zum o'zingni. Muhabbat avvaldan Alloh ne'mati, eshitar qulog'im bir kun so'zingni. Sevgisiz g'aribman, tik yurolmayman. Yonib turishi shart doim yuragim. Yonib turishi shart doim yuragim. Yoningga boraman yo borolmayman. Go'zal yashashim uchun sensan keragim. Kunda 100 urushib, 100 yarashaman. 100 yig'lab, 100 kulib kunim o'tadi. Ahvolimni ko'rgan 3 yosh chevaram, ko'z yoshlarim artib yuzim o'padi. Videolaring bor, shunga ham shukur. Nashidalar jonim, jonim oromi, ohangrabo unlar qalbim quvvati, telefon umrimning ming bir olami. Men juda ham saodatliman. Tunlar sen ila zikr aytganim uchun. Suratlaring bilanki buyuk oliyman, sen sihatlik, shodlik, majnunlik kuchim. Alloh, jonim Alloh, inshaalloh deb visol kunlarini umid qilaman. Ojiza ekanman, hushimdan ketib, yig'layapman qattiq, qattiq kulyapman. Ko'nglim azobini arit Allohim, tasbih zikrlar ichra ko'mib tashlagin. Ko'nglim azobini arit Allohim, tasbih zikrlar ichra ko'mib tashlagin. Ki oxiratingda ko'rishim uchun u tushgan jannatga meni boshlagin. O'zing bilan birga qizim ko'raylik, yoxud qizim bilan seni ko'raylik. Robbim erkaligim bilasan o'zing, umr boricha seni sevib o'laylik. Muhabbat ne'matim bergan Allohim, har nafas o'zingdan roziman, rozi. Qavat-qavat gunohim kechir ilohim, sen ham mendan Robbim bo'la qol rozi. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh, shukur alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.